Keyingi savol. Eski tabiiy gaz hisoblagichimni qiyoslashdan o'tkazish uchun davlat xizmatlari markaziga murojaat qilgandim. Arizamni qabul qilishmadi va hisoblagichim qiyoslashdan o'tkazib berilmasligini aytishdi. Bu to'g'rimi? Davlat xizmatlari agentligi rasmiy sahifasi hamda ijtimoiy tarmoqlar orqali avvalroq bir necha bor xabar berilganidek, davlatimiz rahbarining 2020 yil 24-sentyabrdagi 84-48-40 son qaroriga ko'ra tabiiy gaz nazorati va hisobining avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish belgilangan. Buning uchun 2021 yil 1-avgustga qadar respublikaning barcha hududlarida iste'molchilarga zamonaviy hisoblagichlarni o'rnatib, tabiiy gaz nazorati va hisobining avtomatlashtirilgan tizimini to'liq joriy etilishi rejalashtirilgan. Yangi elektron hisoblagichlar hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati tomonidan aholiga grafikka ko'ra bepul tarzda o'rnatilishi belgilangan. Biroq davlat xizmatlari markazlariga tabiiy gaz hisoblagichlarini qiyoslash bo'yicha fuqarolardan kelib tushgan ko'plab murojaatlar o'rganilib, aholining ovoragarchiligiga chek qo'yish va fuqarolarimizning ortiqcha pul mablag'larini sarflashlarini oldini olish uchun ya'ni Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 20-avgustdagi 698-son qarori bilan tasdiqlangan ma'muriy reglament, ya'ni davlat xizmatini ko'rsatish tartibiga ko'ra, tabiiy gazni hisobga olish uskunasini, hisoblagichni qiyoslashdan o'tkazish davlat xizmatini ko'rsatganlik uchun jismoniy shaxslardan bazaviy hisoblash miqdorining 20% miqdorida yig'im undirilishi belgilangan edi. Tabiiy gaz hisoblagichlarini davriy qiyoslashdan o'tkazish muddati 2021 yil 1-avgustgacha belgilanib, keyinchalik fuqarolarni yangi gaz hisoblagichlari bilan ta'minlash muddati 1-dekabrga qadar uzaytirilgan. Fuqarolarning eski gaz hisoblagichlari qiyoslashdan o'tkazilmaydi. Ya'ni qiyoslash bo'yicha davlat xizmati ko'rsatilmaydi. Yangi elektron gaz hisoblagichlari hudud gaz ta'minoti aksiyadorlik jamiyati mablag'lari evaziga o'rnatilib beriladi. Gaz hisoblagichlarini qiyoslash xizmatidan foydalanish uchun arizali eski gaz hisoblagichlarini qiyoslash xizmatidan foydalanish uchun arizalarni qabul qilmaslikdan ko'zlangan asosiy maqsad davlat xizmatini ko'rsatishda undirilishi belgilangan to'lovni ko'rsatilmagan davlat xizmati uchun fuqarolardan undirmaslik. Hurmatli fuqarolar, davlat xizmatlari markazlari hamda FHDYO organlari faoliyatiga oid masalalar bo'yicha davlat xizmatlari agentligiga 1148 telefoni orqali Facebook ijtimoiy tarmog'i hamda rasmiy veb-sayt, elektron pochta manzili info@davxizmat.uz orqali murojaat qilishingiz mumkinligini eslatib o'taman.